Hazır. Okay. Buni qayerdan oldingiz? О, бунусы бошқа гап. На. Нима гап? Шайх, неге телевизорда бунчалар ёқимтой кўрнасиз? Бу хат бизга қайердан келиб қолди? О, хатни тескари ўқибман-ку. Шайх, мана бу саволни ўқиб беришингиз мумкин. Барча мусулмонлар соқол қўйишлари шартми? Барча мусулмонлар соқол қўйишлари шартми? Аслини олганда, йўқ. Аёллар бундан мустасно. Jiddiy aytyapman. Shayx, siz ham ayollar erkaklardek uzun soqol qo'yishsa yoqtirmaysiz-ku? Ha, albatta. Sizga qo'shilaman. Keling, keyingi savolni o'qiymiz. Hijob haqida ekan. Barcha musulmonlar hijobda yurishlari shartmi? Barcha musulmonlar albatta erkaklar emas. Ya'ni barcha musulmonlar hijobda yurishlari shartmi? Musulmonlar hijobda yurishlari shartmi? Ha, ha. Yo'q. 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 Yo'q deyapman. Bunga dalil Qur'oni Karim. Qur'onda Nur surasining 31-oyatida Ahzob surasining 59-oyatida Alloh taolo ochiqdan ochiq aytadi. Ya'ni otasining oldida, aka-ukalarining oldida shart emas, yana amakilarining oldida. Va yana ko'pchilik mahramlarining oldida hijobda yurishi shart emas. Qachonki ko'chaga chiqsagina o'zini saqlash uchun jilbob o'raydi. Shunday ekan, demak u uyida hijobda yurishi shart emas.